Bir ajoyib mehribon xizmatga turgan onaman. Sen uchun men, ey bolam, har yerda yurgan onaman. Och suvsiz qolmagin deb uyqudan kechdim mudom, to tang otguncha sani yoningda turgan onaman. Kim quvonib tanglo xizmatgoridin bo'lg'oymi deb oq sutimni ko'p umidlar birla bergan onaman. To'yg'orib qarningni beshikka belab, undan keyin qo'lima jorib olib uy ham sipirgan onaman. O'tmasun g'aflat bila umring, azizim, sarvarim, uyqu istab senga men uyqu itirgan onaman. Onajon, suv deb baqirding sen qorong'u kechan, sakrab turib suvlar ichirgan onaman. Men o'zim ovqat yemoy hargiz o'zingdan ilgari har naborimni huzuringga keltirgan onaman. Bolam, jon bolamni dardiga dori olay deb o'rtanib qancha doktorxonalarga ham o'tirgan onaman. Ay bolam, achchiq gapirma, tillaringdan o'rgilay, sen uchun issiq sovuq demay yugurgan onaman. Qilma minnat menga bergan oshu noningni bu kun, senga oshu nonni men chaynab edirgan onaman. Goh betoqat bo'lib sakrab turib noz uyqudan, to'ymagandir sutga deb halvo pishirgan onaman. O'lganimdan so'ngra ham hargiz faromo'sh etmagil, haqqima doim duo qil deb buyurgan onaman. Kechalar toki tong otguncha, balam, otang bilan sarnavushning borasida ko'p gapirgan onaman. Katta bo'lgandan keyin achchiq bila urding mani, kuymasin do'zaxga o'g'lim deb kechirgan onaman. Do'stlar oxir Naimiyni yo'qotib oqtarib, ko'chalarga zor zor yig'lab qidirgan onaman.